Jannatiy ayollarning sayyidasi Fatima binti Muhammad. Kunlarning birida Quraysh mushriklari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Ka'ba yonida namoz o'qiyotganini ko'rishadi. U paytda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni mushriklar aziyatidan saqlagan amakisi Abu Tolib vafot etgan edi. Shunda Allohning dushmani Abu Jahl do'stlariga qarab, kim falonchining tuyasini ichak chovoqlarini olib kelib, Muhammad sajda qilgan paytda uni ustiga tashlab kela oladi deb so'radi. Uqba ibn Abu Muayt borib uni olib keladi-da, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sajda qilganlarida ichakni yelkalariga tashlab qo'yadi. Shunda yoshi hali 10 yoshga to'lmagan qizning Rasululloh tomon yugurib kelayotganini ko'rishadi. U payg'ambarimizning yoniga kelib, kichkinagina qo'llari bilan uning yelkalaridagi ichak chovoqlarini olib tashlaydi. So'ngra yer yuzidagi malikalar kabi Abu Jahl va uning do'stlariga qarab, bolalarga xos bo'lgan ovozi bilan ularni so'kib achchiqlanadi. Abu Jahl va uning do'stlari bu qizning jur'atidan hayratda qolishadi. Bu jasur qiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qizi Fatimai Zahro edilar. Fatima onamizning tarixini o'qigan odam otasi Muhammad sollallohu alayhi va sallamni qanchalik yaxshi ko'rganini bilib oladi. Shuningdek, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ham ularni nihoyatda yaxshi ko'rganlar. Agar payg'ambarimiz uyda o'tirganlarida qizlari kelib qolsa, unga peshvoz chiqib, peshonasidan o'pib salomlashar, o'z o'rniga o'tqazar edilar. Jumladan u ham otasini judayam hurmat qilgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'lim to'shagida yotganlarida yonlariga suyukli qizlari Fatima kirib keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam og'riqning qattiqligidanmi yoki quvvati yetmay qolgani sababmi bu safar suyukli qizlarini o'rinlaridan turib qarshi ola olmay qoladilar. Qizlarini kamsitib, ularga xunuk muomala qilgan otalarga hayron qolasan kishi. Shuningdek, qizlik bo'lding deb tabriklaganda peshonasini tirishtirganlar Rasulullohning qizi Fatimaga qilgan muomalasidan ibrat olishganda edi. Mu'minlarning onasi Oyisha radhiyallohu anha shunday dedi. Kunlarning birida Fatima kirib keldi. Uning qadam tashlashi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan aslo farq qilmasdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam uni "Marhabo ey qizim" deya qarshi oldilar. So'ngra quloqlariga nimadir deb shivirladilar. Fatima qattiq xafa bo'lib yig'ladi. So'ngra men so'radim. Nega yig'layapsiz? So'ng Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yana bir narsa deb shivirlagan edi. Bu safar tabassum qildilar. Men aytdim. Men hech qachon yig'i bilan tabassumni bunchalik bir-biriga yaqin ko'rmagan edim, deb undan otasi nima deganini so'raganimda u javob berdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sirlarini fosh qila olmayman. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi va sallam vafot etganlaridan so'ng Fatimadan o'sha savolni qayta so'raganimda u javob berdi. U zot menga shunday dedilar. Jabroil har yili menga Qur'onni bir marta o'qib berar edi. Bu yil esa bu ishni 2 marta takrorladi. Men bundan umrim nihoyasiga yetib qolganini angladim. Mening ortimdan, oilamdan birinchi sen borasan. Men bularni eshitib yig'ladim. U yana shunday dedi. Sen jannat ahli ayollarning sayyidasi bo'lishga rozi emasmisan? Men buni eshitganimda kulgan edim. Fatima radhiyallohu anhoning Alloh ulardan rozi bo'lsin jasorati va buyukligini bayon qilish uchun bu kitobdagi sanoqli sahifalar kamlik qiladi. Haqiqatda bu Hoshimiy ayolning buyukligi bejiz emas. Biz uni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizi ekanini bilamiz. Biroq u tarixdagi eng buyuk ayolning ham qizidir. Dast avval Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarligiga iymon keltirgan ayol kim bo'lgan? Jabroil farishta Alloh taolodan to'g'ridan-to'g'ri salom olib kelib,
uning kuyovi Muhammad sallallohu alayhi va sallam orqali qanday xabar yetkazgan? Bu haqda keyingi qismlarda gaplashamiz. Inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.